بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال جوابلر ركندن إن شاء الله بغن قبلشمز صحبت دوامة وقتمز يتسى مناسبت لرمز خنبار الله نصب قلسى علمي صحبت لرمز كريشمز حق سبحانه وتعالى وز حق كلمة لرن تلرمز لجاري قلسن qalblarimizni o'ziga bo'lgan ixlos bilan to'ldirsin, dunyo va oxiratda o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin, dushmanlarning islomga bo'layotgan hujum nayrang xiylalariga Alloh subhanahu va taoloning o'zi kifoya qilsin. Savol Baxtiyorjon degan birodarimizdan bo'lyapti ekan. Assalomu alaykum. Hurmatli ustoz, ayol kishi tuqqandan keyin beriladigan materinskiy kapital pulini eri yoki qaynotasi ishlatishi, taqsimlashi mumkinmi? Bu kapital hozir Rossiya Federatsiyasida beriladi. 420 ming rubl atrofida ekan, deyaptilar. Mana shunga o'xshagan holatlar moliyaviy muomalalarda erkak bilan ayolning huquqlari o'zlariga barobar ekanligini, ya'ni moliyaviy haq ega bo'lishlik huquqi ayolda ham erda ham bir xil ekanligini tushuntirib borishimiz kerak. Bizda o'zbek mentaliteti, o'zbekchilik sharoitida yashalganda ayollarimizga Alloh subhanahu va taolo ajr mukofotni ziyoda qilib bersin. Ko'p ayollarimiz o'zlarini molliyu, joniyu, hayotiyu, husniyu, hamma narsasini eriga fido qiladi. Men sizga bağışladım deganda topgani ham, tutgani ham hamma narsasi eriniki bo'lib ketib qoladi. Aslida to'ppa to'g'ri erga qarashlik ayol meni ayolim deb qabul qiladi er. Erga o'zini tan mahramlikka bağışlaydi ayol, lekin bu degani topgan moliyaviy muomalalarini, moliyaviy mablag'larining ham egasi er degani emas-da. Er moliyaviy muomalalarda ayolni boqishligi, joy bilan ta'minlashi, kiyim kechak bilan ta'minlab qo'yishligi, kasal bo'lsa dori darmon, dam olishga, o'qishga bo'lgan xarajatlar, hammasining zimmasi erning bo'yniga, zimmasiga yuklanadi. Buni nafaqayu ayol deyiladi. Ya'ni vojib bu. Nafaqasi vojib degani erkak kishi o'zining ayolini boqishlikka majbur. Shuning uchun erkakning zakoti o'z ayoliga bersa o'tmaydi. Nimaga? O'zi shunda ham qarash kerak-da unga. O'zi shundoq ham qarashi kerak bo'lgan ayoliga zakot majburiyatini yopib yubora olmaydi. Zakotni o'ziga, ya'ni boqishlik majburiyati bo'lmagan odamlarga, kambag'allarga beradi. Endi shundoq ekan, ayolning topgan mablag'iga erkakning va boshqa hech bir odamlarning ayolni ruxsatsiz olib ishlatishlikka haqqi yo'q. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Vala ta'kulu amvalakum baynakum bil batil" degan. Oranglarda molinglarni botil yo'l bilan yemanglar degan. Mana shu oyatda botil yo'l bilan bir-birimizning mablag'larimizni olib yeyvorishlik, ishlatib yuborishlik harom. Qur'onda yemanglar degan. Bu degani kiyisham kiradi shunga. Qur'on oyatlarini ilmiy asosiga agar biz murojaat qilmasak, Qur'oni Karimni harfiyan tarjima qilib, mana shu yemang degan u kiyim olib kiyvorsak bo'laverar ekanda degan tushunchaga boradigan bo'lsak, Qur'onning asl ma'nosidan chekingan bo'lamiz. Qur'on botil yo'l bilan yemanglar degan, bu degani o'sha mablag'ni olib ishlatib yubormanglar. Siz o'zingizni manfaatingiz uchun ishlatib yubormang degani. Shu bizning qo'l ostimizda yashayotgan ayolimiz bo'lsin,
bu singlimiz, opamiz, onamiz bo'lsin, bularning mablag'lari o'zlarining mablag'lari, ularning roziligisiz. Ular uchun atalgan mablag'ni eri bo'ladimi, qaynatasi bo'ladimi, akasi bo'ladimi, hech kim ishlatishga haqqi bo'lmaydi. Ba'zilar ayoliga zug'um o'tkazadi. Sen shuncha pul topyapsan, shuni falon qismi menga berasan deb. Ba'zilar hammasini olib qo'yadi. Noto'g'ri, zulm bu. Mablag'lar aralash bo'lishligini ham ulamolar tavsiya qilmaydi. Oilalarda mablag'lar aralash bo'lmasin deydi. Balog'atga yetgan o'g'il bola, balog'atga yetgan qizlarning mablag'lari alohida alohida taqsimlab qo'yilsin deydi. Tilla taqinchoq olyapsiz qizingizga deb olyapsizmi? Qizingiz balog'atga yetgandan keyin uning mulki. Agar uning mulki bo'lmasa, sizni qo'lingizda tursa, zakot mablag'ingizga qo'shishingiz kerak. Dunyoda inson issiq jon, o'lim degan hodisa bor. Birdan inson vafot topib qolsa, uning mulki qaysilarga tegishli edi? Qaysi mollar buning mulkiga aloqador edi? Mana buni aniqlash uchun albatta mulkning egalarini tayin qilib qo'yish kerak. Mulk egalari tayin bo'lmagandan keyin o'rtada bir-birining molini botil yo'l bilan yeyish jinoyatiga inson qo'l urib qo'yadi. Mana shundan qutulishlik uchun albatta belgilab qo'yish kerak. Ayol farzand ko'ribdi ekan, Rossiya hukumati 410 ming rubl pul beradi ekan, uni ayolga beradi. Ayollik onalik puli u. Onaniki u. Endi ayol o'zi insof qilsa, ayol ihson ma'nosida, insof ma'nosidan ko'ra ihson ma'nosida, yaxshilik ma'nosida eriga bersa, eriga oilasiga ishlatsa, qaynota qaynonasiga ishlatsa, uni hadiyasi. Lekin uning molidan, mulkidan so'roqsiz foydalanishga hech kimning haqqi yo'q. Qur'oni Karim buni taqiqlaydi. Bismillah. Sabr tog'a kofega ko'zlari tushibdi. Alhamdulillah. Xo'p. Demak, umumiy ma'noda shu. Ayolning o'z mulki bor shariat islomiyada. Ayollarning haqlari poymol qilinadi islom dinida degan islomning dushman toifalariga mana shu muomalalar islomdagi ayolning mol-mulk asrashlik, yig'ishlik haqqi borligini ta'kidlovchi matnlar o'sha dushmanlarning gaplarini botil ekanligini isbotlaydi. Botil ularning gaplari. Islomda ayol teng huquqli mol-mulk yig'ish masalasida. Ba'zi o'rinlarda ayolning haqqi, huquqi erkaknikidan oshib ketadi. Onalik, masalan, kiymoq, uy bilan ta'minlash, boshqa narsalarga pul topishlikka, nafaqa qilishlikka majbur bo'ladi. Nusrat Ahrorov, assalomu alaykum. Ayol kishi ishlab pul topsa, nafaqa tayinlanadimi debdilar? Ayol kishi ishlab pul topgan taqdir Uz onlayrni maqtagan edik, ko'z tegyapti, uzilib qolyapti. Xo'p, Nusrat Ahrorov mavzuga aloqador savol beryaptilar. Ayol kishi ishlab pul topsa, uning ham zimmasiga nafaqa yuklanadimi, deyaptilar. Hech qachon ayolning zimmasiga nafaqa yuklanmaydi. Modomiki ayolning eri bo'lsa, ayol erining qaramog'i ostida bo'ladi. Ayolning farzandlari bo'lsa, ona bo'lsa, ayolning barcha yemoq, ichmoq, nafaqa majburiyatlari farzandning zimmasida bo'ladi. Ayol singil bo'lsa, akaning zimmasida bo'ladi. Ayol qiz bo'lsa, otaning zimmasida bo'ladi. Ota bo'lmasa, tog'aning, amakining zimmasida bo'ladi. Xullas, islom shariati nuqtai nazarida ayol kishi hech qachon ko'chada qolib ketmasligi kerak. Moliyaviy nafaqa ma'nosida. Chandiki cho'ntagida puli bo'lsa ham. Hamma xarajatlarni ayolga nisbatan erkaklar majburiyat sifatida
nafaqasini qilish kerak bo'ladi. O'sha narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Yana bir savol berganlar, bir birodarimiz, Sherzod degan birodarimiz borlar Facebookda, hozir kirmadilar shekilli. Bu kishini bir qancha kundan beri savollari bor, men vaqt topolmayapman javob berishlikka. Bugun inshaalloh biroz to'xtalib o'tamiz. Xushxabar ma'nosida ba'zi xushxabarlarni aytayin. Internetda, ya'ni Facebookda jonli muloqotlarda biroz sus bo'lib qolganligimiz sababi bu Telegram kanallarida bir qancha jamoalar bilan ilmiy bahslarga sho'ng'ib ketib qoldik. Turli xil savol-javoblar. Bular aniq kimliklarini bilmayman, lekin ularning savollari ostri savollar. O'ta qaynoq, ko'p odamlar xavotir qiladigan savollar. Biz ko'rsatuvlar sifatida jihod, hijrat, dorul harb, dorul islom masalalari to'g'risida gaplashayotgan edik. O'sha mavzular bo'yicha madaniy suhbatlarni olib bordik ba'zi birodarlar bilan. Bu suhbatlarimizdan ta'sirlangan 5dan 10 ga yaqin birodarlar qilib yurgan ishlarining xato ekanligini ongli ravishda, ilmiy asosda tan olishganlarini va bu ishdan to'xtab, endi ilm o'rganib, islom ummati uchun ilmiy manfaat, o'zlarining kasb hunarlarida manfaat yetkazishlik yo'liga o'tganlarini e'tirof qildilar. Biz ularni tanimaymiz, bilmaymiz, ko'rmaganmiz hayotda, lekin suhbatlarimiz mobaynida ularga yetkazgan ilmiy bahsimizda shunga o'xshagan xushxabarlar bor. Ba'zilar endi o'zlari qilayotgan ishlariga o'zlarining rojih degan qavullar bilan ketishyapti. Lekin ilmiy hujjatni qoyim qildik. Facebookda o'sha biz bilan bahs maydonida, Telegram kanallarida, bahslarda ilmiy maydon ma'nosida madaniy suhbat qilayotganimizda oraga qo'shilib haqorat qilganlar Facebookda bor. Troll profillarini ochib olishib, bizni haqorat qilishib, yuzlari yo'q, kimliklari ma'lum emas, lekin so'kish, haqorat qilishlikda bularning tutuni olamni oladi. Ular o'zlariga avvalo bitta maslakni tanlab olishgan, o'sha maslaklarini haq ekanligini isbotlash uchun keyin dalil qidirgan odamlar. Ular juda qiyin masala haq yo'lga qaytishlari, chunki ancha yurib qo'yishgan. Ba'zilari hattoki qo'llari qonga ham botib qolgan. Endi orqaga qaytsa, shuncha qilgan ishim xato bo'ladimi degan insonlik ichidagi shahvati bor, ya'ni maxfiy shahvat deydi buni. O'sha asosda ular qayta olmaydilar. Mana shu xushxabarlarni aytay dedim. Hozir Sherzod birodarimizning savollariga javob beramiz inshaalloh. Xo'p, Sherzod birodarimiz aytyaptilarki, Qur'oni Karimni o'zbek tiliga tarjima qilinsa, tarjima qilingan tarjima birinchidan joizmi? Ikkinchidan qilingan tarjima Qur'oni Karimmi? Agar uni Qur'oni Karim emas, tarjima bu tarjima deydigan bo'lsak, unda nima uchun tarjimaga ruxsat beriladi? Degan shunga o'xshagan, shuni atrofidagi savollar. O'zbek tilida yoki boshqa lug'atlarda Qur'oni Karimning aynan o'zini ifoda qila olmasligini bilamiz hamma. Tarjima baribir tarjima. Asl manbaga yaqinlashtirish xolos tarjimani ko'zlagan maqsadi. Shu haqida islom ulamolari nima deydi degan ilmiy izlanishdagi ulumi Qur'onga tegishli fanlardan savol beryaptilar. Buni hammamiz bilib qo'yganimiz afzal hisoblanadi. Avvalo Qur'oni Karimning ma'nolarini boshqa tildagi birodar musulmonlarimizga o'rgatish, ma'noga yaqinlashtirish maqsadida Qur'oni Karimning ma'nolarining tarjimasini, ya'ni buni arab tilida tafsir deyiladi. Tafsir qilishlik, ma'nolarning tarjimasini odamlarning fikriga yaqinlashtirishlikda ixtilof yo'q, ulamolar joiz deyishgan. Arab tilining o'zidagi Qur'onda ham tafsiri bor. Tafsir ochib berish o'zi. Ya'ni ma'nolarni ichidan nima ko'zlanganligini, maqsad nima ekanligini bildirib berish. Tafsir arab tilida ta'vil ma'nosini ham beradi. Ta'vil tafsir ma'nosiga ham ishora qiladi. Ya'ni Yusuf alayhissalotu vasallamning qissalarida Alloh subhanahu va taolo Yusufga ta'vil ilmini berganligini minnat qilgan. Ya'ni Yusuf alayhissalotu vasallamning payg'ambarlik mo'jizalaridan biri tush ta'birlariga
ta'vil ayta oladigan, tafsir ayta oladigan, aniq ya'ni bayon qilib bera oladigan zot bo'lganlar. Shuning uchun u kishiga ta'vil berganligini Alloh taolo Yusuf surasida bildirgan. Tush mug'laq bo'ladi o'zi. Tushdagi insonning hayolotiga ko'ringan ba'zi narsalarni hayotda asl ma'nosi nima ekanligini aytib berish tafsir. Xuddi shuni misolida Qur'oni Karim oyatlarini asl ma'nolari, Alloh subhanahu va taolo iroda qilgan ma'no, maqsad, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan ma'no tafsir deyiladi. Bunga ijozat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Zayd ibn Sobitga bo'lsalar kerak, Ibroniy tilini o'rgan deganlar, 18 kunda o'rgandim deganlar. O'sha 18 kunni ichida elchilardan xat kelsa, Ibroniy tilidagi xatni o'qib, payg'ambar alayhissalomga tarjima qilib berardim. Ularga xat yozish kerak bo'lsa, Ibroniy tilida xat yozardim deganlar. Sahobalarda ixlos, muhabbat, o'zlarining qilayotgan ishlariga shavq, g'ayrat shu darajada bo'lganki, Alloh subhanahu va taolo ularning harakatlariga barakot bergan. Sandan harakat mandan barakat degan maqol bor-u, mana mashina yo'nalishga ishlatilganligining isboti. 18 kunda bitta tilni o'rganib, uni tarjimasi, tafsirini qilib, kelgan elchilarning gapini tarjima qilib beradigan qobiliyatga ega bo'lgan. Bugun ham bor bu qobiliyat, faqat biz bu qobiliyatlarimizni boshqa narsalarga sarflab, biroz isrof qilib qo'yyapmiz. Endi tarjimaning ikkinchi turi bor. Uni harfiy tarjima deyiladi. Qur'oni Karimda qandoq aytilgan bo'lsa, ana o'shandoq qilib tarjima qilishlik joiz emas. Buni ham mana shundoq qilib tarjima qilishlik joiz emasligiga ulamolar ittifoq qilgan. Uning misoli qanaqa? Masalan, Alloh subhanahu va taolo ayollar bilan erkaklarning o'zaro munosabatlarini zikr qilganda hunna libasul lakum va antum libasul lahum degan. Hunna ayollar sizlar uchun libosdir va sizlar ayollar uchun libosdir degan. Ba'zi mustashriqlar, sharqshunoslar, arab tilini o'rgangan, o'zi musulmon bo'lmagan odamlar mana shu oyatni ayolinglar sizlarning shiminglardir. Sizlar ayolinglarni shimisizlar, ishtonisizlar qilib tarjima qilishgan. Mana mana shu o'ta qattiq qaytarilgan bunday harfiy tarjima qilishlikdan butun ulamolar rad qilishgan, chunki bunda asl ko'zlangan maqsaddan chekiniladi. Libos libsundan olingan, ya'ni o'rab olib berkitish ma'nosi bor. Libos qotyapti, bizda uchib qolyapti to'ppa to'g'ri. Uz onlayn ko'z tegyapti. Xullas, demak, Qur'oni Karimning harfiy tarjima qilishlikda islom ulamolari bil ittifoq rad qilishgan. Mumkin emas, to'g'ri emas. Chunki aynan o'sha libos kalimasini ishton deb, shim deb, pantalon deb tarjima qilishlik to'g'ri emas. Libosdan ko'zlangan maqsad u ma'naviy ma'noda ham, hissiy ma'noda ham juda keng ma'nolarni o'z ichiga oladi. Ularni ifoda qilishlik aynan lug'aviy tarjima bilan imkonsiz. Shuning uchun bunga ijozat berishmagan. Qur'oni Karimning qiroatlarini arabiy harflardan olib, kirilchaga bo'lsin yoki lotin harflariga bo'lsin, boshqa harflarga odamlarga o'qishga oson bo'lsin ma'nosida o'g'irishga ham ijozat yo'q. Bizda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ilk mustaqillik davrlarida musulmon xalqining Qur'onga bo'lgan yaqinlashuvi, e'tiborini e'tiborga olib, ba'zi shu o'rinlarda kirilcha yozishga ruxsat bergan edilar, lekin ulamolarning jumhurining bunga e'tirozi sababli keyingi bosmalarda bularni oldirib tashlaganlar.
Qur'oni Karimni bizni musulmon ekanmizmi o'rganish ehtiyojimiz boshqa tillardan ko'ra muhimroq. Ba'zi ulamolar musulmon odamga arab lug'atini o'rganishlik farz deydi. Qur'on lug'atlarini o'rganishlik farz deydi. Vojib deydi, u bu gapni gapirganlar Hanbali mazhabining ulamolari. Vojib bizda farz hisoblanadi. Nimaga? Chunki biz hayotimizda halol harom masalalarimiz, ubudiyat masalalarimiz, muomala masalalarimiz barcha-barchasi arab tilidan nozil bo'lgan Qur'onga asoslanadi. Shunday ekan, boshqa tillarga ketgan kuch-quvvatning albatta bir qismini Qur'oni Karim tiliga sarflashlik kerak. Bu fiqhiy muomalalarda shunga o'xshagan mavzularda ulamolar aytadiki, musulmon inson boshqa tilni o'rganar ekan joiz, lekin Qur'on tilini o'rganmasdan boshqa tilga umrini, hayotini sarflayotgan bo'lsa, mas'uliyati oshadi. Gunohkor bo'lish ehtimoli bor. Chunki o'sha sarflanayotgan avlaviyat, ma'qul, eng zarur til Qur'on tili edi. Qur'on tilini o'rganish kerak bo'ladi. Shu o'rinlarda piar, ya'ni qora piar harakatlari bo'lgan islom dushmanlari tomonidan. Masalan, Usmoniy xilofatiga bosma, kitob bosma mashinalari 200 yil, 300 yil kech kirib keldi deyishadi. Nimaga desa, chunki deydi, bular taraqqiyotga yaxshi nazar bilan qarashmagan, islom taraqqiyot dini emas, orqada qolib ketganlarni dini deb din dushmanlari islom ummatini mana shunday tarixini haqorat qilgan. Xuddi bugunning makkor xiylakorlari ishlatayotgan usul tarixda ham bo'lgan. Asli to'ppa to'g'ri o'sha bosmaxonalarni islom kutubxonalariga yaqinlashtirmaslikni sababi taraqqiyotni qabul qilmaslik ma'nosida bo'lmagan. Islom ummati o'zlari manba sifatida foydalanayotgan, ularning halol va harom masalalarini yoritib beradigan kutubxonalaridagi asl manbalarni mashinka orqali bosishligi ularga nisbatan ishonch quvvatini ozaytirishligiga sabab qilib mashinkalarni qabul qilishmagan. Chunki qo'lyozmalarni saqlashlikni o'ziga xos usullari ishlab chiqilgan. Masalan, Imom Buxoriyning sahih to'plamlari. Imom Buxoriy Masjidul Kalomda, Buxoroi Sharifda 10 minglagan odamlarga hadis dars aytganlar. Odamlar yozib olgan hadislarni. Buxoriy sahih to'plamlarini darsini tugatganlaridan keyin 10 mingga yaqin odam Buxoriyning oldilariga kelib, yozib olgan hadislarini talqin qilishgan. Aytishadi, Buxoriy to'g'rilab beradilar, mana u roviy falon joydan keyin edi, xato yozibsan, to'g'ri yozibsan deydilar. Undan keyin u kishining ijozalari bo'ladi va ijoza qilingan qo'lyozma maxsus sandiqda saqlanadi. O'sha sandiqdan rivoyat qilinadi. Keyingi ummat o'shandan o'lchab, avvalgi ummat, ya'ni Buxoriyni ko'rgan shogirdlar yozib olganlarning ijozati bilan yozib olishadi. Agar bitta Buxoriyning qo'lyozma asarlarida bitta joyda o'chirilgan joy bo'lsa, o'chirilganligi uchun dalil kerak. Kimmidir kelib, xuddi bizda hozir buni zehnga yaqinlashtirish uchun aytayin, metrika beradigan joylar bor, tug'ilganlik guvohnomasi. O'sha joyda bitta harf o'zgarib qolgan bo'lsa, pasport bilan metrikaning harfi. Nima ahvolga tushamiz biz? Bilasizlar-a? Mana shu narsalar islom ummatining qo'lyozmalarini saqlashlik usullaridan olingan narsalar bular. Islom ummati mana shu darajada tetis, mana shu darajada daqiq e'tibor qilgan qo'lyozmalariga. Shuning uchun yo'q deyishgan. Bizga bosmaxonalar kerak emas. Bizni qo'l bilan yozgan kutubxonalarimizni Yevropa bosmaxonalarida yetkazib bera olmaydi. Yetkazib bera olmagan, ya'ni. Degan ma'noda, ya'ni bosmaxonalarni qabul qilishmagan. Boshqa sabablardan ko'rsatishgan. Lekin islom ummatining dushmanlari bu holatlarni islom ummatining taraqqiyotdan orqada qolgan, taraqqiyotni qabul qilmaydigan din, ilmga e'tiborsiz bo'lgan din degan ta'na bilan yomonlashlikka foydalangan. Ba'zi o'rinlarda bo'lishi mumkin, bu fardiy shaxslarning aybi hisoblanadi, lekin islom dinining aybi bo'lmaydi. Qur'oni Karimning tarjimalari Qur'oni Karim emas. Qur'oni Karimning tafsirlari ham
Qur'oni Karim emas. Tafsir nima deganda ulamolar aytadilarki, bir ilmli insonning Qur'oni Karimga o'zlari tushungan, o'zining saviyasi ma'nosida bergan ma'nolari hisoblanadi. Qur'on hisoblanmaydi. Bunga shuning uchun ham Qur'oni Karimni la yamassuhu illal mutahharun, Qur'oni Karimni faqat va faqat tahoratli insonlar ushlashligi kerak. Lekin tafsir bo'lsa, uni tahoratsiz ushlashlikka ijozat bor. Tarjima, ma'no tarjimalarini ham tahoratsiz ushlashlikka ijozat bor va ma'no tarjimalari Qur'oni Karim hisoblanmaydi. Ularni namozga zamsura qilib bo'lmaydi. Mana shu oyat, mana shu ma'noda bu deb undan hukm olib bo'lmaydi. Uni arabiy matnlarini keltirmasdan turib, arabiy matndagi asl balog'atni, asl fasohatni tushunmasdan turib, o'zbekcha Qur'onni o'qib, mana shunga ko'ra mana shunaqa ekan deyishlikka hech kimning haqqi yo'q deydi ulamolar. O'sha Qur'on bizga yetadi degan yolg'on safsata bilan hadislarni inkor qilayotgan otarchilar, o'sha turli xil sharqshunoslarning islomga dushman bo'lgan toifalarning surnayi vazifasini o'tayotganlar, islom ummatining asl ilmdan chalg'itish uchun o'zlari maydonga chiqib, bizni aytganimiz, bizni fahmimiz bilan islomni tushunasan degan harakati botil harakat. Buni doimiy biz ta'kidlab borishligimiz kerak. Demak, Qur'oni Karimni tarjimasi Qur'oni Karim emas. Tarjima boshqa lug'atdagi musulmonlarimizga Qur'onning ma'nolarini yaqinlashtirish ma'nosida bo'lsa joiz. Bunga ulamolar ruxsat bergan. Dalillarni keltirganmiz, biz ham yuqorida aytdik. Lekin harfiy ma'noda tarjima qilishlikka ijozat yo'q. Harfiy ma'noda tarjima qilinsa, Qur'ondan ko'zlangan asl maqsad yo'qolib ketadi. Masalan, la uqusimu bihadal balad. Shuni Krachkovskiyda bo'lsa kerak yoki boshqa bir rus tarjimonlari la uqusimu bihadal baladni mana bu shahar bilan qasam ichmayman deb tarjima qilgan. Vaholanki la uqsimu dagi la qasam ma'nosidagi la u. Qasam ma'nosidagi la qasam ichamanki uqsimu qasam ichamanki ma'nosida. Buni mufassirlarimizning tafsirlarini o'qimasdan turib odam o'zicha bila olmaydi. Shunaqa lug'aviy tarjima qilishlikka demak ijozat yo'q. Umumiy ma'noda shu, menimcha shu savollarni bergandilar. Qur'oni Karimga oid, demak, boshqa lug'atga tarjima qilishlikda Qur'onning asl ma'nosiga yaqinlashtirish maqsadida ijozat bor, lekin aynan Qur'oni Karim degan da'voga hech kim da'vo qila olmaydi. Da'vo qilganlarni rad qilinadi. Qur'on arabiy Qur'ondir. Xo'p, Yusuf alayhissalot shunda bir ilmiy gap bor. Aytib qo'yaveramiz, eshitib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi, chunki bugun islom ummatini aqidasiga hujum qilayotgan, ularning imomlarini obro'sizlantirishga urinayotgan, bu ummatni orasidagi muhabbatga dars ketkazish uchun tinmasdan harakat qilayotgan dushman maydonda turibdi. Hozir bizni kuzatib turibdi. Hozir mana bizning gapimni o'sha dushman eshitib turibdi. Tayyor turibdi. Hozir ana u dovlantlarini ishlatishyapti. Har bir gapimni ko'chirib o'tirishibdi. Ertaga shundan bitta xatoni o'zlaridan xato deb tarqatib musulmonlarni boshini aylantirish uchun tayyor turgan o'sha gnomlar bor, ya'ni shaqollar bor. O'shalarga tuzog'i tushmaslik uchun biz ilmiy haqiqatlarni o'rni kelganda aytib ketishimiz kerak. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning kalomi. Imom Maturidiy rahimahulloh, Imom Ash'ariy rahimahullohlar ahli sunna val jamoaning islom aqidasidagi kalom tushunchalarida, kalom ilmi mavzularida eng yetuk allomalari Abu Hanifaga o'xshagan, Imom Shofiyga o'xshagan imomlaridan hisoblanadi. Imom Maturidiyni adashgan, ahli sunna emas, bular kalomchilar, Qur'onni mahluq deydi deganlar yolg'onchi odamlar. Din dushmanlarining zakaziga ishlayotgan odamlar. Ularda ilmiy bahs, ilmiy bir salohiyat yo'q.
bekinib olishib, qo'liga dutorni olib otarchilik qilib yurgan odamlar aslida. O'shalarga Qur'oni Karimni maturidiylar maxluq demasligini, balki Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning kalomi ekanligini, faqat Qur'oni Karimning harflari, biz qilayotgan talaffuz, mushaf, bu qog'oz, bular maxluq. Lekin Qur'on maxluq emas. Qur'on nafsiy kalom desa, shu Imom Maturidiyni gaplarini chalg'itish uchun ba'zi toifalar nafsiy kalom degan gap yo'q islomda. Qattan to'qidinglar, bid'atchilar deb Imom Maturidiyni haqorat qilishadi. Vaholanki nafsiy kalom degan gap bor Qur'oni Karimda. Qur'oni Karimda aynan Qur'oni Karimning sifatiga dalolat qiladigan nafsiy kalom bor. Nafsiy kalom degani bu biz eshitayotgan quloqlarimiz, eshitayotgan og'izlarimiz talaffuz qilayotgan jumlalar, bular maxluq bular. Shu jumlalarni ham Allohning kalomi deyishlik noto'g'ri. Biz Qur'onni nafsiy kalomni Allohning kalomi deyishimiz kerak. Bunga dalil bormasa dalil bor. Tahoviy aqida matnida o'sha Imom Tahoviyni tan oladi. Shu Maturidiy rahimahullohlarini ahli bid'at degan fitnani tarqatayotgan turli xil shoshiy moshiylar, o'sha qalam qoshiylar, bular Imom Maturidiyni inkor qilishlikka urinadi. O'zida unaqa saviya yo'q, lekin Imom Tahoviyni olishadi. Imom Tahoviy kalomullohni, Allohning kalomini ta'rifini aytarkanlar, aytadilarki, Allohning kalomi minhu bada deydilar. Kalomullohi laysa bimakhluqin minhu bada, Allohdan bo'lgan kalom Allohning kalomidir. Bu mushaflar, sahifalar, bizning jumlalarimiz, talaffuz qilayotgan harflarimiz maxluq degan. Mana shu joyda minhu bada degani bu talaffuz bizni talaffuz qilmasimizdan ham Qur'on Allohning kalomi ekanligi bilinadi. Bunga dalil bormi desa, Qur'oni Karimda dalil bor. Yusuf alayhissalotu vassalomning hikoyalari bor. Istibishor degan narsa bor. Birodarlar, sizlarga ham tavsiya qilaman. Qur'onni o'qib turgan birodarlar, Qur'onga muhabbati bor birodarlar, hayotingizdagi ba'zi mushkilotlarda nima qilishni bilmay qolsangiz, istixora o'qiladi. Xuddi shu istixoraga o'xshagan Qur'ondan istibishor olish ham bor. Qur'onni olasiz tahorat bilan, qiblaga qaragan holda Qur'oni Karimni shunda ochasiz, ko'zingiz tushgan joydan o'qiysiz. Shunda Alloh subhanahu va taologa ixlosingizga, samimiyatingizga ko'ra Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda sizga ochilmay turgan narsalarni ochib beradi. Man istibshor ma'nosida nima uchun bizga to'xtamasdan haqorat qilishyapti? Bizga bir tuhmat qilishdi. Tuhmatlarini isboti chiqmadi va ular uzr so'raganlari yo'q, xijolat bo'lganlari yo'q, yana tuhmat qilishdi. Yana isbotlar olishmadi, yana uzr so'rashgani yo'q, yana xijolat qilishgani yo'q, yana tuhmat qilishyapti. Bu inson tabiatimi bu? Yoki bu xos jamoalarning islom ummatini orasiga qo'yilgan dushmanlarimi bu? Degan xayollar bilan yurib, bir kun istibshor ma'nosida Qur'oni Karimni oldimda shunda ochsam, Yusuf alayhissalotu vasallamning qissalari ochildi. O'sha Yusuf alayhissalotu vasallamning qissalarida Binyamin, Yusuf alayhissalotu vassalomning ona bir ukalari. Akalar Yusufga nisbatan o'ta qattiq zulm qilishdi. Quduqqa tashlab yuborishdi, yo'qotishlikka harakat qilishdi, darohimi ma'dudaga sotib yuborishdi. Oxiri yo'qotib ketgandan keyin bo'ri yeb ketdi deyishdi. Xullas shu ishlarni qilganlaridan keyin Misrga oxiri majburiyatlik bilan, ya'ni ocharchilik bilan kelishdi. Misrda Yusuf alayhissalomni tanishmaydi. 30 yil o'tib ketgan. 30 yildan keyin kelishdi, Yusufning qo'liga tushdi, ya'ni qissa shu joyda ketyapti, ochganimda. Qissaning majrosi shu joy. Ya'ni Yusuf alayhissalom Binyaminga aytdiki, "Sen haqingda bir ish qilaman, ko'nglingga olmagin. Seni olib qolishim kerak. Akalarimga qo'shib yubormayman. Men Yusufman. Faqat bir ish qilaman, sen e'tibor qilmay tur, xafa bo'lmay tur." deb ogohlantirib qo'yib, Suvaul Malikni, podshohning, o'sha Suvaul Malik podshohni suv ichadigan,
sharob ichadigan idishini Binyaminning matolari ichiga berkitib qo'ydi. Va to'xtalaring, sizlar ichinglarda o'g'ri bor. Kim shu Suvaul Malikni o'g'irlagan bo'lsa, u jazo olish kerak. Men bunga vakilman deb kelib, hammaning qopini tekshirishdi-da, Binyaminning qopidan Suvaul Malik chiqdi. O'shanda Suvaul Malikni Binyaminning matosidan topganlarida akalar nima deyishdi? Akalar aytishdiki, "Ey yasriq, faqad saraqa akhullahu min qabl." Agar bu o'g'irlik qilgan bo'lsa, buning akasi ham oldin o'g'riydi deyishdi. Shunda Yusuf alayhi salatu vasallam ularga qarab fa asarraha va lam yubdiha lahum qala antum sharrum makanan. Maşallah uzunluk var yaptı. Kullas uşa joyda qalu Yusuf aleyhi salatu vesselam'ın akalara aytishdi ki "İn yasriq faqad saraqa akhullahu min qabl." Agar bu o'g'irlik qilgan bo'lsa, buning akasi ham o'g'riydi deyishdi. Yusuf aleyhi salatu vesselam'ın akalarining qilyapgan ishini ko'ryapsizmi? Yusuf aleyhi salatu vesselam'ın akalari Yusufga qilgan zulmlari, tuhmatlari, bo'xtonlari u kishini hayotdan Yaqub alayhi salatu vasallamning oldilaridan yo'qotishlik uchun shuncha ishni qilishib, isboti, dalili bo'lmagan hamma Yusufni oq ekanligini, pokiza ekanligini bilib turib, Binyaminning matosidan narsa chiqib qolsa, ha buni akasi ham o'g'riydi o'zi deb olishdi. Mana shu joyni o'qiganda men o'yladimki, inson tabiatida bor. Yahudiylik tabiatida bor. Yahudiylik millat ma'nosida emas, inkor ma'nosida. Haligi makkorlik ma'nosida, pastkashlik ma'nosida insonlarning tabiatida bu narsa bor ekan. Keyin tarixiy e'tibor qarasangiz, doim shu narsa bo'lgan. Doim. Nima uchun Yusuf alayhi salatu vasallamni o'g'ri deyapti ular? Akalar nima uchun o'g'ri deyapti? Tarixini o'qib ko'rdim men. Qurtubiyda ko'rdim. Ibn Kasir Tabariyning tafsirlarida 3 xil 4 xil versiyani keltirishgan ekan. Ular bu gapni gapirgandan keyin Yusuf alayhissalom aytadilarki, Yusuf alayhissalotu vasallamning sifatlari keladiki, fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrum makanan. Vallohu a'lamu bima tasifun. Yusuf alayhi salatu vasallam ichlariga berkitdilar. Xafa bo'ldilar. Qanaqa men o'g'riman dedilar. Axir o'g'rimasligim isbotlangan edi-ku. Menga tuhmat qilingan edi-ku o'sha paytda. Bu ishning bir tagida javobi bor edi-ku. Hammanglar bilardinglar-ku, dedilarda ichlariga yutdilar. Valam yubdiha lahum, ularga bildirmadilar. E'tibor bersangiz, tahoviyda minhu bada kelgan. Allohdan bo'lgan, Allohdan bo'lgan kalom. Bada zohara ma'nosida. Allohdan bizga zohir bo'lgan. Alloh taoloda zohir bo'lgandan keyin kalom sifati zohir bo'lmagan. Alloh azaliy, abadiy kalom sifatiga ega. Biz uning zohirini bizga vahiy bo'lgan, ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallam orqali bizga yetib kelgan kalomda bizga zohir bo'lgan. Minhu bada, o'shani keltirgan tahoviy.
Kur'an'da velem yubdiha lehum deyipti. Yusuf Aleyhisselam bildirmediler, zahir kımadılar geplerini. Lekin kâle ettiler ki, içlerde ettiler. Kelamı nefsi diye düşünün. Entun şerrum mekâne. Cüde yaman uğrundasılar sizler. Yaman mekandasılar. Bunu koparırak, bugünkü dilimizde tercüme edilsek, o da paskeş adamsılar. Paskeş tabiyyatli işgili yapsılar, manası da. Şerrum mekâne. Yaman mekandaki adamsılar. Ne mege beni uğru diyapsılar. Ahir uğru imesliğim ispatlangen diyor. Mana shu oyat chiqib turibdi da, o'sha haliga istibishor dedik-ku, Qur'oni Karimdan istibishor. Arab tilidagi fa'al kalimasi bor, bizda fol deydi. Fol bizning o'zbek tilimizdagi bu salbiy fol emas. Yaxshilikni qidirish, izlash. Buni yechimi uchun Qur'oni Karimdan o'ziga istibishor olish. Alloh subhanahu va taologa bog'lanib, Alloh subhanahu va taologa iltijo qilib, Qur'oni Karimni ochib, muammolaringiz to'g'risidagi oyatlarni o'qib turib, ma'noga e'tibor qiling. Bunu tecrübe kıp görün ya, Allah Ta'ala yol görsetedi. Ayettiler ki, kâle entum şerrum mekâne. Sizler yaman uğrunda sizler. Lekin bunu ağız bilen eğitme yaptılar. İçleri de eğitme yaptılar. Mene şunu kelamı nefsi deydi. Allah Ta'ala kâle de yaptı. Yusuf eğit dedi yaptı. Ve halen ki eğitme kendiler. Etibar biri yapsın mı? Kelam ilmi de, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kelamı ekelligige delil. Kelamı nefsi degen gapimizga dalil. İmam Maturidi hazilakam odam emasliklariga dalil. İmam Maturidining dalillari Qur'onga suyanishligiga dalil bu. Shoshi, moshi, kashshofi, tashshofilarning mana bu trollarning gaplariga e'tibor qaratmasligimizga dalil. Ularning gaplaridan ta'sirlanmasligimizga dalil shular. Ularning din dushmanlari tomonidan o'rtaga qo'yilgan kalamushlar ekanligiga dalil shular. Yok, manası yok ularının aytayotgan gaplarida. Ular fakat hakaret, fakat tuhmat, fakat şu bir odamni ustidan loy ag'darish, uni musulmonlar orasida asl manbadan musulmonlarni uzoqlashtirish, ularga tuhmatlari isbotlanmasa ham tuhmat qilavergin, ular o'g'ri bo'lmasa ham o'g'ri deyavergin degan yahudi tabiatlarning proyekti ekanligiga dalil mana bu oyatlar. Vallahu a'lamu bima tasifun. Sizler Yusuf'ni o'g'ri deyapsizlar ku? Allah biladi. Sizler qilayotgan sifatdan ko'ra yaxshiroq biladi sizlardan ko'ra. Sizler vasf qilayotgan zotni Allah yaxshi biladi. Nimaga o'g'ri degan desa, 3 xil 4 xil ma'lumot keltirishgan ekan. Yusuf alayhi salatu vasallamning onalarini bobolaridan shunda Yusuf alayhi salatu vasallam ularni sig'inadigan sanamlarni olib chiqib, sindirib ko'chaga tashlab yuborgan ekanlar. Mana shuni o'g'irladi bu, sanamni o'g'irladi deb ayb qo'yishgan ekan. Keyin ma'lum bo'lgan ularni o'sha mushriklikdan qutqarish uchun qilganliklari. Chunki Yaqub alayhi salatu vasallam Allohning payg'ambari, ularni da'vat qilib bu ishlardan qaytarganlaridan keyin ma'lum Maşallah uzunluk var yaptı. Xullas, nima uchun Yusuf alayhissalatu vassalomni o'g'ri deyishdi? Yusuf alayhissalatu vassalomning o'g'ri deyishliklariga sabablardan yana biri, Yaqub alayhissalatu vassalomning opalari bor edi, Yusufning xolasi. Bizda amma deyiladimi uni? Xola amma deyiladi bizda. Arablarda xola ammaga ishlatiladi. O'sha kishi farzandlari yo'q edi. Fakat Yusuf aleyhissalatu vesselam'ni yaxshi ko'rardilar. Bir muddat men bilan birga yursin dedilar da, o'sha muddat tugagandan keyin Yaqub aleyhissalatu vesselam ham Yusufsiz hayotlari o'tmasdi, kunlari o'tmasdi. Olib ketmoqchi bo'lganlarida shu
İshoq alayhi salatu vasalomdan qolib ketgan bir kiyimni, ya'ni materialni Yusuf alayhi salatu vasalomni bellariga bog'lab, ustilaridan kiyim kiydirib, xalq ichiga olib chiqdilar-da, ozgina turgandan keyin to'xtanglar, otamdan qolgan falon mato yo'q, o'g'irlabdi kimdir, kimdan chiqsa, o'shani menga berasizlar, qul qilib berasizlar deb hamma o'sha uyga kirib chiqqanlarni kiyimlarini qidirib, oxiri Yusufning kiyimini ichidan chiqdi. Xola o'zlari shunaqa qilganlar aslida. Yusufni olib qolishlik uchun. Chunki Kanon mamlakatida, Kanon o'lkasining qonunida o'g'irlangan narsani kim o'g'irlasa, o'g'irlagan odamni qul qilinadi. Degan qoida bor edi. Mana shu qoidadan foydalanish uchun xola Yusuf alayhi salatu vasallamni olib qolishlik rejasini tuzadilar. Va buni olib qoladilar. Yaqub alayhissalom o'sha paytda aytarkanlarki, sen Yusufni olib qolishlik uchun bu ishni qilding, deydilar. Mavzu ochiladi. Soratmi degan ayol ekan u kishi. U kishi vafot topgunlaricha Yusuf alayhissalom o'sha xolaning uylarida qoladilar shu ish bilan. Mana shu gapni ishora qilib aka-ukalar buni akasi ham o'g'riydi, bu o'g'irlik qilgan bo'lsa, bu ona bir bularning qonida bor o'g'irlik deb isbotlanmagan, aslida umuman mavzu boshqa narsa bo'lgan, halol pokiza insonni ustiga bunaqa loy chaplab, dalil so'ralsa, dalilga kelmasdan qochib yuradigan odamlarni tabiatini ko'rsatishgan ekan. E'tibor bersangiz, Qur'oni Karim Yusuf alayhissalotu vassalomga ham o'sha Binyaminni o'zlari bilan olib qolishlik usulini o'rgatar ekan, va fawqa kulli zi ilmin alim oyatini keltirgan. Har bir ilmlining ustida olim bor. Har bir ilmli insonning ustida olim bor. Degan o'sha ilmiy faoliyatni ishorasini qiladi. Va xuddi xolalari qilgan ish bilan Binyaminni olib qolganlar, ya'ni Binyaminning qopchasiga Suval Malikni berkitganlar. U chiqsa, chiqqandan keyin Kanon mamlakatida qonun qoida qanaqa deb so'rashadi. Kanonda shu kim nima o'g'irlasa, o'g'irlagan odam o'zi qul bo'ladi. Bo'ldi, Binyaminni biz qul qilib qolamiz. Biz Misr qonuni bilan emas, sizlarning qonuniylar bilan bu ishni hal qilamiz deb Binyaminni olib qolganlar. Mana shu oyatda, demak, Qur'oni Karimdagi shu oyatda kalomi nafsi degan narsaga dalil bor. Mana shu oyatda pas fikrli, ya'ni pastkash bo'lgan tabiatli odamlar bir insonga tuhmat toshini otib, maqsadlari haqiqatga yetishish emas, asl odamlar e'tiborida turgan insonlarni obro'sizlantirishni ko'zlagan odamlar sharrum makanaga, o'ta past makonda, o'ta pastkash maqomdagi odamlar ekanligiga Qur'oni Karim ishora qiladi. Tarixda ham bu bor, tarixda ham bu bor. Hatto Abu Hanifa deg zotga murji'atul fuqaho degan gapni fuqaholarning murji'alaridan deb ta'na qilayotgan ichimizda yurgan odamlar bor. Hadisi olinmaydi deb. U isbotlangan u o'sha davrdagi o'zlari Abu Hanifaga teng bo'lgan zotlarni oldida Abu Hanifa o'zlarining gaplarini isbotlab berganlar. Mashhur allomalar o'zlarining davrlaridagi odamlar tazkiya berishgan. Abu Hanifa deg zotni ta'riflaganda aytadilarki, mana shu ustunni tilla shu desa Abu Hanifa isbotlab berardi deyishgan. Isbotlangan Abu Hanifaning ilmdagi makonati, isbotlangan Abu Hanifani ergashilish lozim bo'lgan zotlar safida ekanligi, Abu Hanifa bir yog'ochni tilla demasligi isbotlangan. Agar tilla desa, u albatta tilla ekanligini isbotlab berishligi isbotlangan. Lekin hanuz Abu Hanifa deg zotlarni murji'atul fuqaho deyotganlar bor oramizda. Shu shoshiy paskoshiylar. Shular shu Abu Hanifani hadisda ishonchi yo'q, ishonchsiz odam deb har turli u yoqdan bu yoqdan gap keltirayotganlar bor. Uzoqqa ketmaylik, yaqinga boraylik. Ustozimiz Shayx rahimahullohni mustaqillik davrida obro'lari, e'tiborlari ummat ichida juda salobatli edi. Bu zotning obro' e'tiborlaridan hadiksiragan dushman, ularning ichida ateisti ham bor, dahriysi ham bor, xavorijiy ham bor, pastkashi ham bor, loykashi ham bor, hammasi bor. Hazratga yoppasiga tashlanishgan, yoppasiga.
hali masjidlarida namoz o'qigani chiqsalar tortib sallalarini urib tushirvorgan, hali uylariga suiqasd uyushtirilgan, hali undoq qilingan, hali bundoq hazratning boshlaridan o'tgan ishni uni bilmagan odamlar hazrat hozir tirik bo'lganlarida undoq qilardilar. Hazrat hozir tirik bo'lganlarida mana bu odamga mundoq derdilar deb o'zidan o'zi hazratning profillariga o'zi javob bermasin odamlar. Sal o'ylab gapiringlar. Hazrat tirik bo'lganlarida hazratni maqomlarini u kishining yonida yurgan odamlar biladi. Hazrat siz aytayotgan gapni gapiradigan bo'lsa hazrat bo'lmasdilar. Shu zotga 1 milliondan oshiq Qur'oni Karim Saudiyadan kelsa, shu joyda Qur'oni Karimni sotib kun ko'rayotgan, Qur'onni pullab 150 so'mdan Qur'on sotib yurgan odamlarning bizneslari o'lib, hazrat 50 so'mdan sotib uni puliga vaqf ishlarini amalga oshirganlar. Qur'onni vaqf qilgan odamlardan buni ijozatini olganlar. Aynan shu masalada qurultoy chaqirtirilgan. Qurultoyda qatnashgan zotlardan biri Nurulloh Muhammad Raufxon hafizahulloh. Bular o'sha kotib bo'lgan. Hazrat oqlangan. Qur'on sotmagan ekan, Qur'onni sotib o'zlariga ishlatib yormagan ekan. Lekin mavzu ochilib qolsa, hoziran Qur'on sotgan odam deyishadi. Antum sharrum makanan. Wallohu a'lamu bima tasifun. Mana shu Yusuf alayhissalotu vasallamning oyatlaridagi kelgan Yusuf alayhissalom hikoyalaridagi kelgan hodisa shu. Hamma joyda shu narsani ishlatishaveradi. Bir marta loy otib olishgan, loy tegadimi, tegmaydimi, har qalay kir loy qilingan. Bo'ldi, shuni ishlatishaveradi. Voy, bu isbotlandi-ku, bunaqa emas-ku. Yo'q, mana shunaqa. Bularning maqomi, bularning makonati sharrum makanan ekan. Qur'oni Karimning ifodasi bilan. Shuning uchun birodarlar, e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Yuqorida aytganimizdek, tuhmat kampaniyalarini uyushtirayotganlar odatda ko'pincha yaxshi odamlar bo'lmaydi. Ular bu bir birodarimiz yaxshi maqola qo'yibdi. Ular muammoning yechilishligidan manfaatdor emas. Muammoning yechimi qayerda desangiz, ularga farqi yo'q. Falon joyga borsang muammo yechiladi deydi. Borishdi, nima bo'ldi? Yechildimi? Yo'q, yechilmasligini bilardik biz ham. Lekin bu degani, masalan, men bir kishiga savoliga javob berdim. Nimaga sudga bormadingiz, deyapti. Sudga boring edi, deyapti. Sudga borib jonli efir qiling. Sudga borib undoq qiling. Sudga borib undoq qiling. Sen kimsan desiz, yo'q. O'zi yo'q. Loshi. O'limtik odamlar. Kimligi yo'q. O'shalarning gapiga kirib, men falon joyga borib faoliyat qilishim kerak. Ularni aytganiga kirib. Men aytayapmanki, men o'sha joyga borishligim muammoni yechimiga zarba bo'ladi. Men o'zim haqimda gapiryapman. Kimdir borsa, bu muammoning ichida turgan odamlar, o'sha qizlarimiz, dadalari, boshqalar borsa, muammo muammo yo'q, u borishaversin. Provokatsiyaga uchrashmasin, uchishmasin, u gap yo'q. Lekin o'sha yerda umuman provokator bo'lgan. O'zbekistonning ichida yurib, O'zbekistonning prezidentini haqorat qilib, masxara qilib postlarni qilib yurgan odam jonli efir qilsa, shuni osmonga ko'tarishyapti. Nimaga? Ularning xohishlariga o'ynayapti. Ularning xohishiga o'ynayotgani uchun eng pastkash, eng provokator, eng razil odamni ham bizdan deyishyapti. Biziki shu bosing gazni deyapti. Lekin oy musulmonlar, oy ehtiyot bo'linglar, provokatsiya bor, musulmonlarning boshiga yana kaltak yog'dirish, musulmonlarni yana mazlum qilish uchun bu provokatsiyalarga uchmanglar degan odamni sen qarshi chiqding deyapti. Yusuf alayhissalotu vassalomni sen o'g'ri, akang ham o'g'ri edi degan odamlardan nima farqi bor bularni? Nima farqi bor? Men ro'molni himoya qilyapman degan to'xtagul ro'molsiz o'zi. O'zida ro'mol yo'q. O'zi ro'mol o'ramagan odam. Ho'kizda, ho'kizda 3 ta 4 ta akasi bor, opasiga, singlisiga ro'mol o'ratib qo'ya olmagan odamlar, oilasi shunaqa. To'xtagul ro'molsiz.
Qanaqa qilib ular bizning muslimalarimizni tashvishini qiladi? Qanaqa qilib? O'zim haqimda menga bo'lgan savollarga munosabat sifatida meni borishligim to'g'ri emas. Ya'ni men bu yo'lda anaqani ko'rmayapman yechimni. Men yutqizishlik tarafdori emasman. Men boshqa yo'ldan harakat qilaman desan, musannif Adham degani meni ko'rganda dumini qisib qochib ketadigan, erkaklik g'ururini sotib oladigan, o'zicha menga raddiya yozibdi. Hammani borishdan qaytaryapti deb. Avvalo matnni tushunishga hojat yo'q. Shu kungacha indamay kelyotganligi, chunki yuzma-yuz kelib qolish ehtimoli bor edi. Aytgan tuhmatlariga javob so'rab qolsam, muannas rotga aylanib qolish ehtimoli bor edi. Shuning uchun qo'rqib yuruvdi. Endi bugun it ham, bit ham, ishit ham, xizbit ham, dahriy ham, besunnat ham menga itdek tashlanayotganda fursatdan foydalanib qo'liga gul olib olib, ular bilan gulbazim o'ynayapti. Ha, siz ham bitta yozib bering Abror. Siz ham bu haqida bitta gapirib bering qilib masxaravozlik qilishyapti. Bitta bola bo'lardi, maqolasi yozsa Facebookda menga tashab, "Aka, shuni ko'paytirib bering, aka, shuni padelisa qilib bering." qilaverardi. Ha, deb. Men bir kuni aytdimki, "Birodar, maqola shunday narsa bo'ladiki, xolis ummatning foydasi uchun yoziladi. Yozavering, qo'yavering, men uni ha deb padelisa qilib berishligim to'g'ri emas. Zo'rma zo'raka bo'lishligi to'g'ri emas. Samimiy bo'ling, chiqaveradi, xalq qabul qilaveradi." Bir oz muddatdan keyin shu shaqollar, ya'ni islom ummatiga dardini biz qilyapmiz deb, aslida islom ummatiga faqat va faqat zirapcha bo'lib, ularning faoliyatiga to'sqinlik qilishlik uchun harakat qilayotganlarni ichida obro topib, maqolalari yaxshi bo'lib qolsa, u ham men haqimda yozibdi maqola. It ham, bit ham bu gapga aralashyaptimi? Men ham safdan qolmayin deb, men haqimda maqola yozibdi. Abror Muxtor Ali undoq bo'lish kerak, Abror Muxtor Ali mundoq bo'lish kerak. Hazrat kelganlarida bundoq derdilar. Hazrat kelganlarida sallariga yuzingga tupurardi sallariga. Hazratni boshidan o'tgan voqealarni bilamiz-ku biz. Shuning uchun bunaqa munosabatlarda provokatsiyaga o'ynamaslik kerak. Birodarlarimiz bizni xolis samimiy shaxsiyatimizni bilishadi, qatta nima qilib yurganimizni, nima ish bilan shug'ullanishimizni bilishadi. Biz bir narsani isbotlashikka majbur emasmiz, lekin shu atrofda, shu asnoda tuppa-tuzuk birodarlarimiz ta'sirlanishyapti. O'zlarining shaxsiy mantiqlari bilan dinni tushunmagan mavzularga matnning ustiga oyoq bosishyapti. Shaxsan o'zim haqimda aytdim men. Yechim 100% garantiyasi bor dedim. Bu g'aybdan xabar berish emas, 2 ga 2 ni qo'shsa nechchi bo'ladi? Garantiya beraman 4 bo'ladi. Shunga o'xshagan mavzu bu. Tushunmagan mavzuni so'rash kerak egasidan. Shu atrofimizda bo'ldi shu ishlar. Ro'molga qarshi bo'lgan, hijobga qarshi bo'lgan katta-katta o'sha Rajab Toyib Erdo'g'onning qizi Sumayya Erdo'g'on Amerikada o'qigan. O'zining mamlakatida hijob bilan o'qiy olmagan o'sha davrida. Lekin shular to'g'ri yo'l bilan, qonuniy yo'l bilan, demokratik asosda bu ishga harakat qilishdi. Da'vo qo'yishdi oldilariga. Bu da'vo bilan bugungi kunga yetib kelganda dunyoda eng sekulyar davlat konstitutsiyasi, demokratik konstitutsiyasi asosida, lekin musulmonlarning huquqlari himoya qilingan davlat. Chechenistonning hammasi Ramzan Qodirovning undog'ida tog'itni malayi undog'ida so'kaveradi. Lekin xalq, chechen xalqi soqol masalasi bo'lsin, ro'mol masalasi bo'lsin, maktablarda dars masalasi, Qur'on qiroati masalasida O'rta Osiyo, emas, O'rta Osiyo emas, SSR sobiq SNG davlatlarida eng peshqadam davlatlardan hisoblanadi. Bor, yechim turibdi, hayotda ko'rinib turibdi, ulamolarga ergashib qildi shular. Agar shu chechen xalqi ulamolarga ergashmaganda edi, hali hanis o'tdi urush to'xtamasdi. Butun boshli millatni qirib yuborishardi. O'sha o'zlarini radikal tushunchalari bilan bu dorul kufurbat, butgan hijrat qilish kerak, butta qatl qilish kerak degan tushunchada qotib olgan odamlarning gapiga kirsa, xalqqa zarar bo'lardi. Voqealikka 100% garantiya beraman degani 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi. Atrofimizga qarashimiz kerak. Biz demokratik davlatda qonunlari joriy hozir. Vaz'iy qonunlar, shariat qonunlari emas, lekin bu qonunlarga biz mamlakat o'laroq, davlat o'laroq butun xalq
amal qilyapti. Shu asosda, shu sabab dunyosiga harakat qilib, o'z huquqlarimiz uchun qonuniy yo'lda yurishimiz kerak. Da'voni qo'yishimiz kerak oldinga. Alhamdulillahi robbil alamin. Chimoliga aytishgan ekan, qayoqqa ketyapsan? Hajga. Ha, bu qadam ketishingda sen umring yetmaydi desa, ha, umrim yetmaydi bilaman, lekin haj yo'lda o'laman-ku degan. Mana shu yo'lda ketaman-ku degan. Mana shu da'vo kerak bizga. Shunaqa da'voli insonlar kerak. Bizga u alkashlarni din da'vosini olib olib atrofiga provokatsiya qilib publikaga o'ynaydigan saftatavoz sharlatanlar kerak emas. Musannif Adhamga o'xshagan pismiqlar kerak emas bizni da'voyimizga. Ular o'zini ishini qilaversin. Masalan, menga umuman qiziqli odamlar. Lekin ular hayotda, o'zining oilasida, o'zining jamiyatida to'g'ri islohot olib bora olmagan odamlar. Qanaqasiga ummatning g'ami, dardini ularga topshiriladi? Qanaqa qilib? Qanaqa qilib ularga ishoniladi? Musulmonga tuhmat qilyapti, menga tuhmat qilgan. Voy, isbotla tuhmatingni. Desang qochib yuribdi. Isbotla olmaydi, yuzma yuz kelishga qo'rqadi. Rijulat yo'q, rujulat yo'q. Nomini aytasan, aytaman nomini. Odamlar bilsin, musulmonlar bilsin, ta'sirlanmasin bulardan. Bular kun kelgan kuni sotadi sizni. Antum sharrum makanan. Eng yomon makondagi odamlar bular. Tuhmat qilaveradi, tuhmat qilaveradi. Isbot so'rasangiz yana tuhmat qilaveradi. Isbot so'rasangiz yana tuhmat qilaveradi. Qiziq holat. Bu o'tgan kunlar asarini muallifi, Mehrobdan chayon asarini muallifi Abdulla Qodiriy. Alloh rahmat qilsin, o'sha davrida o'zicha harakat qilgan odam. Lekin Hazratdan so'raganimda, bu odamni Julqumboy degan nomi bilan yozgan asarlarini o'qiganmisiz deganlar menga. Ya'ni salbiy ma'noda fikr bildirganlar. Salbiy ma'noda fikr bildirishga haqqimiz bormi? Adabiyot tushunos Abdulla Qodiriy rahimahulloh, Alloh rahmat qilsin, xatodan xoli emas, lekin shariatning manbasi emas-ki bu odam. Bizni qoralashlik uchun oldin men gapirib olayin, men dalil qilib olayin, boshqa odam ishlatmasin deb. Xuddi meni qoralashlik uchun Abdurahmonni o'sha qo'pol qilib aytganda galiboy odamni mehrobga o'tirib olganligi sahnasini qo'yib, uyalmasdan, xijolat qilmasdan, qizarmasdan shuni o'zlaricha nisbat berib o'tirishibdi. Voqealikka sorib ko'rsangiz, Abdurahmonni o'rnida o'zlari ishlari yurmayotgan falon shayxning oldida falon muddat yurgani bilan hech joyga sig'mayotgan, Anvar Qorakana oldiga borsa undan ish ola olmagan, muftiyga iltimos qilib borsa muftiydan ish ola olmagan odam ro'barosida bir kishini tanqid qilib, "Mana men shu Abdurahmon" deyotgan odami Anvarning maqomida turibdi. Borgan joyida gap qabul bo'lyapti, borgan joyida uni qabul qilishyapti, takliflari amalga oshyapti. Bugungi kunning nomi bilan aytganda qilayotgan ishlari Anvarning ishlari bilan bir xil bo'lyapti. Birinchi aytib olgan odam qutulib qoladimi? Javob berdi-yu degan gapda bu, javob berdi-yu. Bir qiziq voqea bor. Voy, echki ergashmay echkiga jarga olib ketyapti seni jarga. Desa echkini tarafdorlari atrofidagi qo'ylarga ishonma bunga. Bunga ishonma. Yuraver deydi jarga qaratib. Voy, jar chuqurligi 500 metr. Cho'kib ketasan desa echkini tarafdori aytadiki, yolg'on gapiryapti. 490 metr. Ko'ryapsanmi bu yolg'onchi? Ketdik deyapti-da. Shuni javob berdim deb o'ylayapti. Vaholanki 490 metr bo'lsa-yu, 500 metr bo'lsa nima? Baribir o'lasan, jarga tushyapsan. Shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Anvar Manu Abdurahmon falonchi degan narsani birinchi aytib olgan odam yutavermaydi. Aql, idrok, farosat bilan bu narsaga tushunishimiz kerak. Bu munosabat vazni bo'yicha gapirdim. Va yana aytamanki, hech kim majbur emas menga ergashlikka. Undan tashqari, albatta bizda ham shom bo'ldi. Shom namozini o'qiymiz. Mavzuni yakunlashlik uchun biroz uzaytirdik. Namozni vaqtida farz degani, vaqti chiqib ketmasdan o'qishlik farz. Ilmiy suhbat doirasida musulmonlarimizni fikriy doiralarini ochish, islom ummatining g'ami tashvishini gaplashayotganimiz uchun biroz masjiddagi jamoat o'qib bo'lishligini e'tibori bilan cho'zyapmiz. Masjidda azon aytilgan zahoti uydan
bir xil o'qimaslik kerak uyda o'qiyotgan odam. Biroz o'tkizsa ilmiy asos bo'ladi. O'shaning uchun shunaqa narsalarga e'tibor beraylik. E'tibor qaratsangiz, asosiy trollar g'imirlab qolgan, chunki asl basharalarini ochib qo'ydik. Mag'lubiyatga uchraysizlar, dedik va o'sha mag'lubiyatga uchrashdi ular. Biz g'alaba yo'lini bu emasligini aytdik va bunda hali ham o'sha boshida aytgan gapimizda turibmiz. Va shu asosda davom etyapmiz. Men siz bilan biraman degan odamlarga men bilan billa bo'lish shart emas, haq yo'lda islomga xizmat qilaman degan odam o'z faoliyatida islomga xizmat qilsin. Tijoratchimi? Tijorati bilan dinga xizmat qilsin. Kasbi bormi? Kasbi bilan dinga xizmat qilsin. Ilmi bormi? Ilmi bilan dinga xizmat qilsin. Kuch-quvvati bormi? Kuch-quvvati bilan dinga xizmat qilsin. Hamma imomga sakrayverishligi, hamma imomlarni ayblayverishligi to'g'ri emas. Imomlarni ayblayverish, agar imomlarda ayb bo'lsa ham, to'xtamay imomlarni ayblashlik munofiqlarning amali. Munofiqlar shu imomlarni ayblashlik bilan kun ko'rishgan. Peshvolarni ayblansa, payg'ambar alayhi salatu vasallamni ayblansa, Abdulloh ibn Ubay ibn Salul Madinada hokim bo'lardi. O'sha hokimligidan yutqizib qo'yganligi uchun imomlikni, peshvolarni, qorilarni, ulamolarni ayblardi. Mana shu narsalarga e'tibor qarataylik. Yaxshi shom bo'ldi, shomni o'qib olaylik, balki shomdan keyin ham inshaalloh gaplasharmiz. Kofe sovib qolgani yo'q. Orada uzilgan paytda kofeni ichib qo'ydim. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Ayollarimizni bu shu o'zimizni mamlakatda ilm talabida bo'lib, ilm o'qiydigan qizlarimizni huquqlari inshaalloh hal bo'lsin. Yengillik, yaxshilik yo'li bilan inshaalloh hal bo'ladi. Yaxshi xushxabarlar bor. Unaqa hayajonlanmaslik kerak, sabr qilish kerak, yo'lni qidirish kerak inshaalloh. Yaxshilikka bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin va barakatuh.